Bilmaymiz, aka, hozir Eshit. buni. Qara, eshit. Men o'zim Yutamiz, ishonaman. yutamiz. To'xta, Aziz, Qara, to'xta. eshit. Qo'ysin ham yutasan, gapni eshit. Men yutsam, men yutqizsam, mana shu raund. Senga bitta sher, senga bitta sher, ikkita sher otaman. Agar Xo'sh. men yutsam, ikkalang 15 kadan bitta shernikini otasan. Yo'q, bizda 15 ga подарка Man o'zi yo'q. uraman, ha, man uraman. Давай, kelishdik, давай. Bormi Давай, 15 15 Yo'q, to'xta. Tavakkal qil, tavakkal qil, Aziz, birov urar balki, voy. Yo'q, Aziz menda tomonda 15 ga yo'q, menga ur deb turib oladi hozir. Menga 15 ga yo'q. Urasan, 10 mingta odam mana guvoh. Urasan, Hop. lan. 15 ga bo'lgan kuni erta petda ursa bo'laverami? Yo'q, Menda hozir hozir yo'q 15 ga. Hozir kelib so'rasan. Hey, давай 10 kadan, 10 ka, 10 ka, 10 ka. Bo'lmasa 10 ka. men ham yutsam raketa uraman ikkalangga bitta bittadan ikkita. Aka, menda yo'q, 10 ga ham yo'q. Men endi efir ochdim. Bilan sherga o'ynayapmiz, Aziz bilan tavakkal qilib ko'r, onasini iski yutqizmaymiz. Va Sardor tomonda turganlar bitta qo'yib beringlar, akalar, rahm qilinglar, biz ham bola chaqa to'rtta. Qo'l taqib deyimsan. Sardor tomon dedilar, men tomonga o'tinglar. Ko'tli indamay turib. Indamay. Bobur bizga endi ish emas. Boburlaring bizga endi ish emas. Tamom, Bobur. Первый задание. Первый задание. Сардор, стоп, стоп. Что? Я твоих дарителей никого не оскорбляла. Зачем ты трогаешь моих? Я не оскорбляешь. Ты Сука, не оскорбляешь. оскорбляешь. Нет, ты думаешь, мы узбекский Нет, язык не оскорбляешь. понимаем? Jalab, не Сардор. оскорбляешь. E, shantajli qilma. Shantajli qilma. В смысле шантаж? Shantajli qilma. Извини, Shantajli qilma. Сардор, я хочу извинения, нет. Menga qara, menga qara. Akalar, mana. Mana. Onasini omiga tiqayordi kallani, yoki po'stini shilib. Mana. Erkakcha bajaraman men. Erkakcha bajaraman men, bilay. Erkakcha bajaraman. Bizda ko'tlik yo'q. Bizda ko'tlik yo'q, joninglar sog' bo'lsin. Tarixda qoldi mana shu insonlar. Mana shu top 5 talik insonlar tarixda qoldi, akalar. Birinchi marta yengdik shu iflosni. Birinchi marta yengdik. Давай мне желание выполни, jalab. Иди сюда. Jadidlarning yoqqan chirog'i o'chgani yo'q hali. O'zbekiston seni o'sha mening jadidlarim singari. Akalarim meni! Bobolarim meni! Usmon Nosirdan qolgan dostonlarim bor mening. Mahmud Xo'ja Behbudiy maktab Yengilmaslarim meni, joninglar sog' bo'lsin. Nimalar qilib tashladinglar? Nimalar qilib tashladinglar, bobolar? Вот это легенда, his qilinglar. Butun TikTokka ovoza ketsin. Bo'ldi, Bobur tamom. Boburni uraman deganmanmi?